Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Diyor Avtoda bugungi savdomiz xudo xohlasa Damas mashinamiz bo'ldi. 2021-yilda ishlab chiqarilgan, краска si toza, metan gaz ballonlari bor, шумка si bor, чехол, linin hamma narsa qilingan. Gullandangan Murod Hamza berdik. 18 million so'm pul berdilar. Qaynotasi bilan aloqada qiladigan bo'ldilar. Oylik to'lovlari 2700 dan tushdi. Tabriklayman og'a, 5 yil. Yaxshi kunlar amining. Doim aytganingiz kelsin, to'ydansiz. Beram topganingiz to'ylarga buyursin. Rahmat og'a. 2021 dedingmi? 24. Ha, 24 mi? 21 dedim o'xshadang, o'zi 24 ekan. 21 dedingmi? Almashtirib bermasaysizlar. Yo'q, 24 yil mashinamizni bir xato ko'rsatib o'tamiz. Kim mana shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastdan nomerlarimizni qoldiramiz. Diyor Avtoga kirasizlar, hozir mashinamizni bir xato video qilib ko'rsatamiz. O'g'lim ko'rsatib ber. Bitta. 2024 yil bilkalarni ham ko'rsatib o'tamiz hozir. 2024. Nomerlarni ham olib berdik. Mashinamiz yurgan kilometrlari 20 800 yuribdi ekan. Kimga qiziqar bo'lsa, pastdan nomerlarni qoldiramiz. Yana шумка bo'lgan. Diyor Avtoga kelaverasizlar.